O ayet kerimede أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Rabbingiz uning o'zigagina ibodat qilishlikka buyurdi hamda ota-onangizga yaxshilik qilishlikni amr qildi. Ey inson, agarda ulardan biri yoki har ikkisi huzuringda keksalik yoshiga yetsalar, ularga uf dema. Ularga uf dema, ularni jerkima. Ularga doimo yoqimli so'z ayt, ularga mehribonlik bilan xorlik qanotingni past tut va duolarda ularni haqlariga duo qilgin. Qanaqa duo? وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ey Rabbim, meni ular yoshlik paytimda tarbiya qilganlari kabi sen ham ularni rahim qilgin deb haqlarga duo qilgin. Oyatni boshiga qaytadigan bo'lsak, ota-onangni har ikkisi yoki bittasi seni huzuringda keksalik yoshiga yetsalar, halida ularga yoqimli so'z et. Ularga uf dema. Uf deyishlik nima desa, ota-onani malol olishlik bo'ladi. Uni gapirgan gapini og'ir malol olishlik bo'ladi. Buyurgan ishini, so'ragan narsasini malol olib uf deydi. Yoki ota-onaga hech qanaqangi malol kelmayapti. Ko'chadagi o'zini boshqa yumushlari bilan ham siqilib keldi, uyga kelib uf dedi. Ota-onaga yomonlik qilmayapti. Lekin ko'chada ishida ozgina orqaga ketishlik bo'ldi, boshqa bo'ldi, muammo bo'ldi. Ota-onaning oldiga kelgandan keyin bag'ri sekin yozilib uf deb siqildi. O'sha so'zni ham aytmagan. Chunki sen ko'chadagi muammolaring bilan qancha siqilsang, ota-ona sendan ko'ra ko'proq siqiladi u muammoyinga. Hal qilmasligi mumkin muammoyini. Lekin sendan ko'ra ko'proq siqiladi, shuning uchun oldida uf demaganda. O'zingni xorlik qanotingni past tutib, o'zingni xoksor tutib, past tutib ularga yoqimli so'z aytgan. Ularga yaxshi so'z gapirgan. Ularni ko'nglini ko'taradigan so'z qilgan. Mehribonlik qilgan unga. De yana ularni orqasidan ularni haqqiga duo ham qilgin. Ey Rabbim, ular meni yoshlik paytimda tarbiya qilishganda sen ham ularni gunohlarini kechirgin, mag'firat qilgin deb ota-onani haqqiga duoda bo'lgin deb Alloh subhanahu va taolo zikr qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kim ota-onasi bo'lsa, ularga yaxshilik qilsa, ularni duosini olsa, ular u banda uchun jannatni ikkita eshigi ochiladi dedilar. Agar ulardan bittasi bo'lsa, o'sha bittasiga yaxshilik qilib duo so'radigan bo'lsa, unga jannatni bitta eshigi ochiladi dedilar. Demak, hadisdan ko'rinadiki, ota-onani har ikkisini xizmatini qilib duo so'rasa, ikkita eshigi ochilar ekan. Bittasining xizmatini qilgan bo'lsa, bittasi o'tib ketib qolgan bo'lsa, qila olmay qolgan bo'lsa, bitta eshigi ochilar ekan dedilar.